Assalomu alaykum aziz birodarlar, Alloh kuningizlar xayrli va barakotli qilsin. Indeks bozorida mana megavat zaryadchilar qo'ygan ekan, bu katta zaryadchilardan 160 kilovat adashmasam. Hozir bu mashinalarni qo'yganimiz hech qancha bo'lgan yo'q. Zaryadkan tezlik bilan zaryad kelyapti. Mana 9 minut qoldi dedi. Hozir mana 25 amperga tushirdi. Sekinlatyapti. Buni telefon orqali prilojeniyasi bor. Mana antennalarni o'rnatib qo'ygan. Hech qanaqa odamni nimani keragi yo'q. Ko'rinyapti. Hozir 20 kilovat. 28 bo'pti. 90 ozgina yana vaqt nima qoldi? Vaqt qoldi. Xullas, kelas mana. Bilganlarga takror, bilmaganlarga yangilik. Mana yangi elektromobil oldingiz, zapravka qilmoqchisiz. Megavoltga kelasiz, megavatni nimaga kelsiz? Mana shunga, mana shu prilojeniyani yuklab olasizda. Prilojeniyaga eng kami 10,000. 10,000dan ko'proq bo'lish kerak. 15,000 pul joylaysiz, ya undan ko'proq qilasiz. Juda to'lov uslublari ham oson ekan. Plastikingizni bog'lab qo'yasiz, shunday ulasiz. Ulaganingizdan keyin o'sha dastur orqali ishga tushirasiz, o'zingiz tushirasiz. Keyin mana kilovati bularki yaxshi. Birdan ikkita mashina bo'lsa ham pasayib ketmaydi kilovati. Shoshilib turgan bo'lsangiz mana o'chirit yo'q. Bu indeks bozorida ikkita bor. Bitta pastda, bitta mana teparoqda joylashgan. I megavat prilojeniyasini yuklasangiz, unda o'zi dasturlarida shu zaryad uskunalari joylashgan manzillarni ko'rsatadi. Perevalda bor. Perevalda kamtarga qo'ygan, kamtardan oldin oddiydi, shunaqa katta qo'yib qo'ygan. Bu yerda antenna chiqmay qolishi mumkin, shuning uchun Beeline'lar chiqmaydi, boshqa kompaniyalar chiqadi, shuning uchun boshqa kompaniyaning telefonini ham sim kartasini olib yurishingizni tavsiya qilamiz. Xo'p, shunaqa qilib zaryadkani tezlik bilan to'ldirib olasiz. I kilovatini aytib o'tamiz. 1 kilovatni 1777 so'mdan hisoblaydi ekan. Hisobda yomon emas. Endi bundan ham arzon joylar bor, uni ham aytib o'tamiz. Biz xolis yoritamiz. Qumariqda keyin yana boshqa zapravkalar bor. Misol uchun avtosalonlarda oldiga tushirilgan, ularga misol mashinangizni qo'yib, ulab qo'yasiz, ular plastikda o'tkazadi. Ba'zilari kilovati 1000 so'mdan. Ba'zilari shu mashinangizni qo'yib qo'yasiz, polni bakka berdingiz, bo'ldi 40 ming berib tushib ketaverasiz. Shunaqa zapravka qilib beriladigan joylar ham bor. Agar uyda qilsangiz, nihoyat arzonga tushadi. Xo'p, elektromobil bo'yicha yana mana shunga o'xshagan zaryadkalar yoki savollar tug'iladi elektromobillarda. Agar shular savollar tug'ilsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Biz Alloh qodir qilgancha yordam qilamiz. Chunki bizni sohamiz shu elektromobil bo'ldi. Siz azizlarga Alloh qodir qilgancha yordam qilishlik. Assalomu alaykum.